Assalomu alaykum. Orzular osmonday bepayon. Qadri qaddidan baland aziz o'quvchim. Shunday nurafshon kunni mustaqil vatanda ozod va erkin kutib olganingiz muborak bo'lsin. Shunday ekan, keling, ko'tarinki kayfiyat bilan navbatdagi o'zbek tili darsimizni boshlasak. Darsimizning mavzusi ergash gapli qo'shma gaplar. Ega va kesim ergash gapli qo'shma gaplar. Darsimizning maqsadi ergash gapli qo'shma gap haqida bilib olasiz. Matn bilan ishlash malakangiz rivojlanadi. Do'stlikni mustahkamlovchi omillar haqida fikr yuritasiz. Darsimiz shiori. Do'stlik qonunsiz, qilichsiz ham hukmronlik qiladi. Xalq maqoli. Aziz o'quvchim, do'stlikni mustahkamlovchi omillarni bilasizmi? O'zaro hurmat va ishonch. Do'stga sadoqat. Do'st sirini saqlay olish. Kamchiligini yotig'i bilan tushuntirish. Do'stning muvaffaqiyatidan quvonish va g'amiga sherik bo'lish. Maqsad birligi. Zarur paytda bir-biridan moddiy va ma'naviy yordamini ayamaslik. Bir-birining qalbini quvontirishga intilish. Do'stlik niholin eking matnini ifodali o'qing va o'z shaxsiy fikringizni bildiring. Inson qalbining tub-tubida yotgan mehr-muhabbat, do'stlik shunday qudratki, bu qudrat bilan odam bolasi olam-olam go'zallikni yaratishi mumkin. Go'zallik esa donishmandlar aytganidek insonning tashqi ko'rinishida emas. Olihimmat, mard odam bir lahzada do'st orttiradi. Pastkash esa necha yillik oshnaligini bir lahzada barbod qiladi. Donolar aytadi. Do'stingni yengilroq sevginki, kuni kelib dushman bo'lib qolishi mumkin. Dushmaningga ham yengilroq adovat qilginki, kuni kelib do'st bo'lib qolishi mumkin. Matndan o'zingiz uchun qanday xulosa oldingiz? Matndan o'zingiz uchun kerakli va foydali xulosa oldingiz deb o'ylayman. Sizning ham haqiqiy do'stingiz bormi? Ha, men bunga ishonaman. Sizning haqiqiy do'stingiz bor. Do'stingizni va do'stligingizni ehtiyot qiling. Matnda qanday qo'shma gaplar bor? Matnda ergash gapli qo'shma gaplar bor. Bular quyidagilardir. Inson qalbining tub-tubida yotgan mehr-muhabbat. Do'stlik shunday qudratki, bu qudrat bilan odam bolasi olam-olam go'zallikni yaratishi mumkin. Do'stingni yengilroq sevginki, kuni kelib dushman bo'lib qolishi mumkin. Dushmaningga ham yengilroq adovat qilginki, kuni kelib do'st bo'lib qolishi mumkin. Va matnimizda bog'lovsiz qo'shma gaplar ham bor. Olihimmat, mard odam bir lahzada do'st orttiradi. Pastkash esa bir necha yillik oshnaligini bir lahzada barbod qiladi. O'quvchilar, avval chap tomondagi,
Keyin o'ng tomondagi gaplarni o'qing. Tuzilishiga ko'ra farqini tushuntiring. Bu yil hosil mo'l bo'lishi aniq. Shunisi aniqki, bu yil hosil mo'l bo'ladi. Bu yil hosil mo'l bo'lishi aniq. Sodda gap. Shunisi aniqki, bu yil hosil mo'l bo'ladi, qo'shma gap. Chunki bu yerda ikkita sodda gap bor. Shunisi aniqki, birinchi sodda gap, bu yil hosil mo'l bo'ladi, ikkinchi sodda gap. Ko'p o'qigan odam ko'p biladi. Kim ko'p o'qisa, u ko'p biladi. Solishtirib bo'ldingizmi? Ko'p o'qigan odam ko'p biladi. Bu sodda gap. Chunki gap tarkibida bittadan grammatik asos, ya'ni ega va kesim bor. Biladi kesim, odam gapning egasi. Kim ko'p o'qisa, u ko'p biladi. Qo'shma gap. Chunki qo'shma gap tarkibida ikkita sodda gap bor. Kim ko'p o'qisa, birinchi sodda gap. U ko'p biladi, ikkinchi sodda gap. Quyidagi gaplarni solishtiring. Do'stlar jam bo'lishdi va jo'shqin suhbat boshlandi. Do'stlar jam bo'lishgach, qizg'in suhbat boshlandi. Birinchi gap qismlari mustaqil shaklda, biri ikkinchisiga tobe emas. Ikkinchi gap qismlari, birinchisi tobe, mustaqil shaklda qo'llana olmaydi. Ikkinchisi mustaqil. Diqqat qiling, ikkinchi gapning birinchi, ya'ni tobe qismi. Do'stlar jam bo'lishgach. Demak, bu sodda gap o'zi mustaqil shaklda qo'llana olmaydi. Ikkinchi qismi mustaqil dedik. Qizg'in suhbat boshlandi. Qismlari ergashtiruvchi bog'lovchi yoki shunday bog'lovchi vazifasidagi vositalar orqali birining ikkinchisiga mazmunan ergashishdan tuzilgan qo'shma gaplarga ergash gapli qo'shma gaplar deyiladi. Ergash gapli qo'shma gaplar bosh va ergash gaplardan tashkil topadi. Mazmuni izohlanayotgan qism bosh gap hisoblanadi. Bosh gap mazmunini izohlaydigan va ko'pincha tobe shaklda turgan qism ergash gap sanaladi. Ergash gap bosh gap talab etgan ma'lum so'roqqa javob bo'ladi. Masalan, toza havo kirsin deb eshik derazalarini ochib qo'ydik. Eshik derazalarini ochib qo'ydik. Nima uchun? Toza havo kirsin deb. Demak, birinchi qism mustaqil qo'llana olmaydi. Toza havo kirsin deb. Qo'shma gapning ikkinchi qismi eshik derazalarini ochib qo'ydik. Bu mustaqil. Bosh gapdagi ega vazifasida kelgan ko'rsatish olmoshini izohlab kelgan, uning o'rnida almashinib kela oladigan ergash gaplar ega ergash gap deyiladi. Ega ergash gap bosh gapga quyidagicha bog'lanadi. Ki bog'lovchisi yordamida. Bu bog'lovchi bosh gap kesimi tarkibida qo'llanadi va yozuvda undan so'ng virgul qo'yiladi. Bosh gapning tarkibida ega vazifasida kelgan shu, shu narsa almoshlari bo'ladi. Masalan, shu narsa aniqki, kim birovga chuqur qazisa, o'zi tushadi. Qo'shma gap, ergash gapli qo'shma gap va ega ergash gapli qo'shma gap.
Şu narsa aniq ki, bosh gap. Kim birovga chuqur qazisa, o'zi tushadi, ergash gap. Ega ergash gapli qo'shma gap tarkibidagi bosh va ergash gaplar shart maylining sa shakli orqali ham bog'lanadi. Ergash gap kesimi fe'lning shart mayli shaklida ifodalanadi. Ergash gap odatda bosh gapdan oldin keladi. Ergash gap tarkibida kim olmoshi? Bosh gap tarkibida ega vazifasidagi u olmoshi bo'ladi. Masalan, kim mehnat qilishdan orlanmasa, u maqsadiga erishadi. Qo'shma gap. Ergash gapli qo'shma gap. Ega ergash gap. Kim mehnat qilishdan orlanmasa, ergash gap. U maqsadiga erishadi. Bosh gap. O'quvchilar, yangi mavzuni tushunib olgan bo'lsangiz, keling birgalikda mashq bajaramiz. 72-chi mashq. Bosh gap tarkibidagi tushirib qoldirilgan ko'rsatish olmoshini qo'yib, gaplarni ko'chiring. Achinarliki, Siddiqjonning hali bu gapdan xabari yo'q. Achinarlisi shuki, Siddiqjonning hali bu gapdan xabari yo'q. Barakalla. Bosh gap achinarlisi shuki, Siddiqjonning hali bu gapdan xabari yo'q. Ergash gap. Ega ergash gapli qo'shma gap. Bu yurtda nimaiki aziz bo'lsa, biz uchun qadrlidir. Bu yurtda nimaiki aziz bo'lsa, shu narsa biz uchun qadrlidir. Bosh gap shu narsa biz uchun qadrlidir. Kishi ilm shamidan nur olsa, to abad o'lim ko'rmaydi. Kishi ilm shamidan nur olsa, u to abad o'lim ko'rmaydi. Juda to'g'ri topdingiz. U to abad o'lim ko'rmaydi. Bosh gap. Kishi ilm shamidan nur olsa, ergash gap. Ega ergash gapli qo'shma gap. Shahzodalarning harakatlaridan ma'lum bo'ldiki, ularning asl niyati taxt egallash ekan. Shahzodalarning harakatlaridan shu narsa ma'lum bo'ldiki, ularning asl niyati taxt egallash ekan. Demak, bosh gap shahzodalarning harakatlaridan shu narsa ma'lum bo'ldiki, ergash gap ularning asl niyati taxt egallash ekan. 76-chi mashq. Nuqtalar o'rniga bosh gap mazmuniga mos ergash gaplar qo'shib ko'chiring. Ergash gapning turini belgilang. Shunisi bizga ma'lum bo'ldiki, Halima 5-chi sinfda o'qir ekan. Shunisi bizga ma'lum bo'ldiki, bosh gap Halima 5-chi sinfda o'qir ekan, ergash gap. Kim birovga chuqur qazisa, shu chuqurga o'zi tushadi. Kim birovga chuqur qazisa, bosh gap. Shu chuqurga o'zi tushadi, ergash gap. Shu narsa aniqki, haqiqat hech qachon sinmaydi. Shu narsa aniqki, bosh gap. Haqiqat hech qachon sinmaydi, ergash gap. Har kimki vafo qilsa, vafo topgusidir. Bosh gap. Har kimki vafo qilsa, ergash gap vafo topgusidir. Kimda kim o'z burchini unutsa, kelajagini barbod qilibdi. Kimda kim o'z burchini unutsa, bosh gap, kelajagini barbod qilibdi, ergash gap. Shunisi muhimki, harakat hech qachon samarasini bermay qolmaydi.
Şunisi muhimki, bosh gap harakat hech qachon samarasini bermay qolmaydi, ergash gap. Kimki sayoq yursa, tayoq yeydi. Kimki sayoq yursa, bosh gap, tayoq yeydi, ergash gap. O'quvchilar, yodda tuting, ega ergash gap, bosh gapdagi ega vazifasida kelgan olmoshning ma'nosini izohlaydi. Sa bog'lovchisi bosh va ergash gapni bog'laganda, ergash gap bosh gapdan oldin keladi. Kimki o'nlab muxtasar kitoblarni o'qisa, u 10 yillab buyuklar bilan yashaydi. Kimki o'nlab muxtasar kitoblarni o'qisa, ergash gap, u 10 yillab buyuklar bilan yashaydi, bosh gap. Bosh va ergash gap shart maylining sa shakli orqali bog'langan. Ega ergash gapli qo'shma gapning tarkibidagi bosh va ergash gapni ki bog'lovchi vositasi bog'laganda ergash gap bosh gapdan keyin keladi. Shunisi achinarliki, Roziyaning orzu umidlari puchga chiqdi. Shunisi achinarliki, bosh gap Roziyaning orzu umidlari puchga chiqdi, ergash gap. Bosh va ergash gap ki bog'lovchi vositasi orqali bog'langan. Bosh gapdagi kesim vazifasida kelgan ko'rsatish olmoshining ma'nosini izohlagan ergash gap kesim ergash gap deyiladi. Kesim ergash gapli qo'shma gap nima, nimadir so'rog'iga javob bo'ladi. Bosh gapga ki bog'lovchisi yordamida bog'lanadi. Bosh gapda kesim vazifasidagi olmosh bo'ladi. Ergash gap shu olmoshning ma'nosini izohlaydi. Kesim ergash gap bosh gapdan oldin keladi. Ergash gap bosh gapdan virgul bilan ajratiladi. 78-chi mashq. Ergash gapni bosh gapga bog'lovchi vositani tagiga chizing. Bosh gap tarkibidagi ko'rsatish olmoshini toping. Quvonchlisi shuki, Xolposh xola tovoqda sumalak ko'tarib chiqdi. Bosh va ergash gapni ki bog'lovchi vosita bog'lab kelgan. Qizlar shunaqaki, kino ko'rsa ham yig'laydi. Bosh va ergash gap ki bog'lovchi vositasi orqali bog'langan. Kishi tabiati shundayki, uni o'z mayli bilan o'zgartirishi qiyin. Bu gapda ham bosh va ergash gapni ki bog'lovchi vositasi bog'lab kelgan. Bu qadar oshiqib yo'l yurishimizni boisi shundaki, kun sayin haj mavsumi yaqinlashmoqda. Bu gapda ham bosh va ergash gapni ki bog'lovchi vositasi bog'lab kelgan. Qizig'i shundaki, u o'z intilish, izlanishlariga yanada yuksak talabchanlik bilan yondashardi. Ki bog'lovchi vositasi. Gap shundaki, Muzaffar halol, vijdonli, qalloblikni sira ko'tara olmaydigan yigit. Bu gapda ham bosh va ergash gapni ki bog'lovchi vositasi bog'lab kelgan. Aytsam shuki, biz sizni institutga jalb qilmoqchimiz. Bu gapda ham bosh va ergash gapni ki bog'lovchi vositasi bog'lab kelgan. Eng quvonchlisi shundaki, u oldindanoq masalaning o'zagini bilgan ekan. Bu gapda ham bosh va ergash gapni ki bog'lovchi vositasi bog'lab kelgan. 80-chi mashq. Bosh gap mazmuniga mos ergash gapni topib ko'chiring va bosh gapga bog'lanishini tushuntiring. Buning ma'nosi shuki,
intilish yutuqlar garovidir. Demak, bosh gap buning ma'nosi shuki, ergash gap intilish yutuqlar garovidir. Afsuslanarli joyi shundaki, oramizda hali ham kech qoluvchilar bor. Bosh gap afsuslanarli joyi shundaki, ergash gap oramizda hali ham kech qoluvchilar bor. Mahalla oqsoqollarining fikri shundayki, tozalik uchun barcha mas'uldir. Me'morning mahorati shunda ediki, u hujrani tog' cho'qqisiga qura olgan edi. Juda to'g'ri topdingiz. O'quvchilar, bilib oling. Bosh gapda kesim vazifasida kelgan ko'rsatish, so'roq almashlari kesim ergash gap tomonidan izohlanib kelinadi. Kesim ergash gapli qo'shma gap tarkibidagi bosh va ergash gapni ki bog'lovchi vositasi bog'lab kelsa, ergash gap bosh gapdan keyin keladi. Umid shuki, bu asarga o'quvchilar diqqat e'tibor ko'zi bilan nazar solsa. Demak, bosh gap umid shuki, ergash gap bu asarga o'quvchilar diqqat e'tibor ko'zi bilan nazar solsa. Kesim ergash gapli qo'shma gap tarkibidagi bosh va ergash gapni ki bog'lovchi vositasi bog'lab kelsa, ergash gap bosh gapdan keyin keladi. Qizig'i shundaki, bu toifa shoirlarning ko'pchiligining she'rida ma'no ozroq va shoirlik da'volari ko'proqdir. Qizig'i shundaki, bosh gap bu toifa shoirlarning ko'pchiligining she'rida ma'no ozroq va shoirlik da'volari ko'proqdir. Ergash gap. Demak, darsimizdan shunday xulosaga kelishimiz mumkin. Ega ergash gap bosh gapga ki bog'lovchisi bilan bog'lansa, bosh gap tarkibida shu narsa almashlari bo'ladi. Sal shakli orqali bog'lansa, ergash gap odatda bosh gapdan oldin keladi. Kesim ergash gap bosh gapga ki bog'lovchisi orqali bog'lanadi. Bosh gapning tarkibida kesim vazifasida kelgan ko'rsatish almashi ishlatiladi. Ergash gap shu gapning ma'nosini izohlaydi. Uyga vazifa. Do'stlikni ulug'lovchi maqol, rivoyat va hikoyatlarni toping va ma'nosini tushuning. Matningizda ergash gapli qo'shma gaplardan foydalaning. Bosh va ergash gaplarni aniqlang. Paydo bo'libdiki ko'hna bu dunyo. Zaminu falakdan kelar bir nido, olam turlanar, tuslanmas aslo, vatan yagonadir, vatan yagona. Ha aziz o'quvchim, Qirg'iziston nurli zamin, tuprog'i oltin, har qarich yeri ertagu afsona yurt. Shunday vatanni sevmay bo'ladimi? Keling, vatanni sevaylik. Uni asrab avaylaylik, toki bizdan ozod va obod vatan qolsin. Kelasi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.